Salom, bu men Titan Akademiyasi asoschisi Robin Sharma bo'laman. Bugungi mahorat darsimiz omadga erishishning 5 ta asosiy protsedurasi haqida bo'ladi. Siz bu 5 protsedurani muntazam amaliyot orqali hayotingizning bir qismiga aylantirishingiz lozim. Hozir bu yerda yilida bir marotaba qilishingiz kerak bo'lgan emas, balki umringiz davomida har kuni hayotingizga tatbiq etishingiz kerak bo'lgan ish haqida gap ketyapti. Zero, barqarorlik mahorat kalitidir. Ya'ni, siz biror soha bilan muntazam shug'ullansangiz, uning mahoratli mutaxassisiga aylanasiz. Demak, birinchi protsedurani erta turish deb nomlaymiz. Kuningizni qanday, qay kayfiyatda boshlasangiz, u kunning qolgan qismiga ham o'z ta'sirini o'tkazadi. Demak, kuningiz qanday o'tishi to'laqonli o'zingizga bog'liq. Spartalik jangchilar orasida shunday bir naql bo'lgan. Mashg'ulotda qanchalik ko'p ter to'ksang, jangda shunchalik kam qon to'kasan. Bu bilan nima demoqchiman? Aytmoqchimanki, boshlanayotgan har bir kunimizga jangdan oldin qilinadigan mashg'ulot sifatida qarashimiz lozim. Siz shaxsiy biznesingizda, shaxsiy hayotingizda yengilmas va omadli bo'lmoqchimisiz? Unda siz kuningizni ter to'kish bilan boshlashingizga to'g'ri keladi. Ya'ni, har ertalab vaqtli turib, tongga badan tarbiya mashg'ulotlari bilan muntazam shug'ullanishingiz darkor. Bu jarayon miya to'qimalarining faol ishlashiga o'z hissasini qo'shadi hamda stressni kamaytirib, sizni energiya bilan ta'minlaydi. Shu bilan birga metabolizmni ham yaxshilaydi. Shuningdek, har ertalab kun davomida qilmoqchi bo'lgan maqsad va vazifalaringizni aniqlab oling. Har safar o'zingizni tushunishga, bilishga harakat qiling. Chunki o'zlikni anglash taraqqiyot poydevoridir. Har bir o'tkazayotgan kuningiz davomida nimanidir o'rganish uchun vaqt ajrating. Qancha ko'p bilsangiz, shuncha ko'p natijaga erishasiz. Ikkinchi protseduramizga keladigan bo'lsak, uni vaqtni to'g'ri taqsimlash deb nomlab olamiz. Siz biznesda omadli bo'lishni istayapsizmi? Dunyoga mashhur inson bo'lish siz uchun juda muhimmi? Unday bo'lsa, menga kun tartibingizni aytib bering. Shunda men sizning kelajagingizni bashorat qilib beraman. Aytmoqchimanki, sizning har kunlik kun tartibingiz hayotingizning qolgan qismi qanday kechishini belgilab beradi. Siz shunchaki istaganingiz bilan biror bir natijaga erisha olmaysiz. Buning uchun avvalo maqsad va vazifalaringiz sizning kun tartibingiz ichidan joy egallashi lozim. Shundagina orzu istaklaringiz shunchaki xom xayolligicha qolib ketmaydi. Yana takroran ayta olamanki, kun tartibingizdan o'rin olgan maqsadlaringizga shak shubhasiz erishasiz. Buning uchun birinchi navbatda qo'lingizga bir qog'oz oling. Tasavvur qiling, bu qog'oz siz uchun jang xaritasi. Siz bo'lsangiz jangchisiz. Ushbu qog'ozga har kunlik qilishingiz lozim bo'lgan ishlar ro'yxatini jadvallashtirib chiqing. Men asosan bu ishni yakshanba kuni ertalab bajaraman. Qo'limga bir qog'oz parchasini olamanda, uning tepasiga dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba deb yozib chiqaman hamda hafta davomida qilishim kerak bo'lgan ishlar ro'yxatini shakllantiraman va bu ro'yxat omadli haftam uchun andaza vazifasini o'taydi. Siz bu ishni qilishingiz uchun sizga maxsus namuna shart emas. Siz istagan qog'oz parchangizga yozishingiz mumkin. Xohlang u kichik bo'lsin, xohlang katta. Istasangiz qo'l telefoningizda ham yozishingiz mumkin. Men qo'l telefonimga kun tartibimni yozishdan ko'ra biror bir katta qog'oz parchasiga yozishni afzal ko'raman. Agarda kun tartibim qo'l telefonimda bo'lsa, uni unutib qo'yishim mumkin. Demak, mening kun tartibim quyidagilarni o'z ichiga oladi. Men unga qachon, qayerda, kimlar bilan uchrashishimni, qachon ishxonada hamkasblarim bilan bo'lishimni, qachon oila davrasida oila a'zolarim bilan birgalikda tushlik qilishimni yozib chiqaman. Bu menga barchasini o'z nazoratimda ushlab turishim uchun qo'l keladi. Bu ro'yxatni shakllantirish bor yo'g'i 45 daqiqa vaqtimni oladi xolos. Yuqorida aytib o'tganimdek, har yakshanba ertalab qilishim kerak bo'lgan eng muhim ishlarim ro'yxatini tuzib chiqaman. Yana takroran aytaman. Har kunlik maqsad va vazifalaringizning ro'yxatini shakllantirib chiqsangiz, siz albatta ularning barchasini amalga oshira olasiz. Lekin shuni unutmangki, noma'lum maqsadlar doimo noma'lum natijalar sari yetaklaydi. Aniq va puxta o'ylangan maqsadlaringizni jadvallashtirish orqali esa siz misli ko'rilmagan natijalarga erisha olasiz. Shunday qilib, sizning omadingizni kafolatlaydigan 3-chi protseduraga barchasini qoyil maqom qilib bajarish deb nom beramiz. Hozirgi kunda biznesda ham, kundalik hayotda ham odamlar o'zlariga yuklatilgan vazifalarni kutilganidan da a'lo darajada bajarishlariga kamdan-kam hollarda duch kelamiz.
Masalan, siz restoranda bo'lganingizda xizmatchining ish sifati siz kutgandek yoki siz kutgandan ham past bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa, siz kiyim do'koniga bordingiz. U yerdagi mahsulotlar sifati siz umid qilganingizdek yoki aksincha bo'lishi mumkin. Deylik, siz biror bir tashkilot bilan hamkorlikda ish olib borasiz. Ularning ish faoliyati siz kutgandek yoki siz kutgandan da past darajada bo'lishi mumkin. Aytmoqchimanki, har doim insonlar aytilganidek yoki undan pastroq darajada ishlashga harakat qilishadi. Bu mutlaqo noto'g'ri. Siz aslo bunday qila ko'rmang. Mijozingiz kutgan narsani emas, aksincha, u kutgandan 10 chandon yaxshiroq mahsulotni unga taqdim eting. Siz biror bir tashkilotda ishlasangiz, menejeringiz yoki boshlig'ingiz umid qilgan natijadan-da a'loroq natijani namoyish qilishga harakat qiling. Agar sizdan biror bir loyiha topshirish talab qilinsa, ular kutganidan 5 marotaba yaxshiroq loyihani ularga taqdim eting. Biror bir ishni odamlar sizdan kutgan natijadan-da a'loroq bajarishga odatlansangiz, siz hamma yerda va hamma uchun eng kerakli insonga aylanasiz. Bir necha yil ilgari buyuklikka yetaklaydigan yo'l nomli kitob yozgandim. Uning boblaridan biri kerakli bo'lishning ahamiyati haqida edi. Bu kitobni yozishimga turtki bo'lgan holat hali hanuz yodimda. Yosh huquqshunos bo'lgan kezlarim ustozimga shunday savol bergandim. Nega firmamizdagi katta advokat viloyat miqyosida juda katta nufuzga ega? Shunda ustozim menga qaradida va shunday dedi. Robin, bu inson ushbu firmadagi eng kerakli va muhim inson. U barcha ishni a'lo darajada bajaradi. Shunday ekan, siz ham eng muhim va kerakli inson bo'lishni istasangiz, bundan buyog'iga barcha ishni qoyilmaqom qilib bajarishga odatlaning. Endi navbat omadli inson bo'lishingizni mutlaqo kafolatlaydigan 4-chi protseduraga keldi. Men buni 60 daqiqalik talaba deb nomlayman. Nega bundayligini hozir bilib olasiz. Agarda siz o'z sohangizning yetuk mutaxassisi bo'lishni istasangiz, qanday vazifa bo'lishidan qat'iy nazar, qanchalik band bo'lishingizdan qat'iy nazar kuniga 60 daqiqa nimanidir o'rganish uchun vaqt ajratishingiz lozim. Biror bir audio kitob eshitishingiz, keyingi kuni biror radio eshittirish tinglashingiz, o'zingiz haqingizda nimadir, masalan shu paytgacha nimalarga erishganingiz, nimalarni o'rganganingiz va nimalarga erishmoqchi ekanligingiz haqida yozishingiz mumkin. Bu o'zingizni yanada yaxshiroq bilishingiz hamda o'z sohangizda hamkasblaringizdan-da yetuk va ilg'or bo'lishingiz uchun samarali yo'l bo'lib xizmat qiladi. Zero, bilim jaholatga qarshi kurashish uchun eng zo'r quroldir. Siz qancha ko'p bilsangiz, shuncha ko'p muvaffaqiyat qozonasiz. Har kuni nimadir yangi narsa o'rganishga harakat qiling. Atrofingizga boqing. Do'stlaringizdan, ustozlaringizdan va hattoki shogirdlaringizdan ham nimanidir o'rganishga intiling. Mana hozir ham mening mahorat darsimni tomosha qilyapsiz va bu orqali ham o'zingiz uchun yangi nimadir kashf etasiz. Har qanday o'z sohasining mutaxassislari ham doimo atrofdagilardan nimanidir o'rganishga hamda o'rgangan narsalarini ulardan-da a'loroq bajarishga harakat qilib yurishadi. Mana men ham doimo nimadir yangi narsa o'rganishga intilaman. Doimo kitob mutolaa qilaman. Tez-tez konferensiyalarga borib turaman. Odamlar bilan doim muloqotda bo'laman va ulardan bilmagan narsalarimni bilib olaman. Unutmang, bilimli inson hech qachon yo'lida qoqilmaydi. Doimo izlanishda bo'ling. Aytganlarimni onda-sonda emas, balki muntazam bajarishga harakat qiling. Yuqorida aytganimdek, barqarorlik mahorat kaliti ekanligini yodingizdan chiqarmang. Va nihoyat so'nggi protseduraga navbat keldi. Uni shaxsiy fikr mulohazalar deb nomlaymiz. Hozirgi kunda biror bir ish bilan band bo'lish bu yaxshi. Lekin menga aytingchi, shaxsiy hayotingizda yoki ish faoliyatingizda umuman keraksiz va foydasiz ishlar bilan band bo'lsangiz, bundan nima naf? Bu bilan nima demoqchiman? Aytmoqchimanki, aslida to'g'ri yo'ldamanmi yoki noto'g'ri yo'ldamanmi, qilayotgan ishim aslida to'g'rimi, undan kimgadir biror naf bormi kabi savollar ustida chuqur bosh qotirishingiz lozim. Hozirgi kunda o'zingiz uchun ham, atrofdagilaringiz uchun ham vaqt topa olishingiz amri mahol. Lekin bundan 100 yillar ilgari hali texnika, texnologiya taraqqiy etmagan davrlarda insonlar ko'p vaqtlarini dalalarda, fermalarda o'tkazishgan. Shunga qaramasdan o'zlari uchun ham, do'stlari uchun ham vaqt topa olishgan. Do'stlar bilan turli suhbatlar qurishgan yoki yolg'iz qolib turli xil fikr mulohazalar ustida bosh qotirishgan. Bu bilan aytmoqchimanki, agarda siz haqiqatan ham omadli inson bo'lishni istasangiz,
Barcha maqsadlaringiz amalga oshishini xohlasangiz, bir muddat yolg'iz qolish uchun ham vaqt topa oling. Barcha g'am tashvishlardan xoli bo'lgan holda yolg'izlik va sokinlikda erishgan va erishmoqchi bo'lgan narsalaringiz, umuman boshdan kechirayotgan barcha kechinmalaringiz haqida o'ylang. Qanday yashayotganingiz, qanday ishlayotganingiz, sizning atrofdagilarga ta'siringiz yoki ularning sizga nisbatan ta'siri haqida o'ylang. Agarda ishingiz yurishmayotgan bo'lsa, biror bir qog'oz parchasini olib, unga qayerda xato qilganingiz, qayerda adashganingiz, nimalarni e'tibordan chetda qoldirganingiz va nima qilsangiz bu vaziyatdan chiqib keta olishingiz haqida yozing. Siz omadli, hamma ishlari o'ngidan keladigan, har sohada omadi chopgan insonlar haqida juda ko'p eshitgansiz. Shuni yodda tutingki, bu toifadagi odamlar ko'p vaqtlarini yolg'iz o'tkazishadi. Yolg'iz qolib barcha narsalar haqida fikr mulohaza qilishadi. Umid qilamanki, bugungi mahorat darsimiz barchangiz uchun qiziqarli hamda foydali bo'ldi. Ammo shuni unutmangki, har doim aytganimdek, quruq og'iz ko'pirtirgan bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi. Bularning barchasini amalda qo'llay bilish kerak. Yuqoridagi protseduralardan kamida bittasini bugunoq sinab ko'ring va bu sizning yangi ish uslubingiz, yangi hayot tarzingizning boshlanish nuqtasi bo'ladi. Biz yashab turgan dunyoga qahramonlar kerak emas, ammo o'zimiz uchun qahramon kerak. O'z shaxsiy hayotingiz qahramoni bo'ling va biz siz bilan birgalikda yangi, yanada yaxshi olam yaratamiz. Barchangizga katta rahmat. Keyingi mahorat darslarimizni kutib qoling. Agarda yana boshqa ko'plab mavzular haqida bilimga ega bo'lishni yoki mening hayotiy tajribalarim haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lishni istasangiz, robinsharma.com saytiga tashrif buyuring. Ushbu video Nurli Media kanali tomonidan o'zbek tiliga o'girildi. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.